Sizlar ko'pchilik bo'lib yig'ilib kelibsizlar. Maktabga biza qaraymizmi, bumi? Sevaman degani. Bounty so'raganming? O'zi menga Bountydan ko'proq Rafael yoqadi. San tupoymisan? O'zim ham buni zo'rg'a oldim. Sen o'zi meni pichoqladingmi? Baqir chaqir qilmasinlar mana o'zlari yo'q. Aka, siz ham jim turing. Ma, nima? Qalay? Yaxshi. Qarg'a qilib ketdi. Qaqqada ketdi bu. Qidirlaring, qidirlaring. Alo. Alo. Nima gap, tinchlikmi? Shoh bolalar quvlayapti. Da, kapitalxona oldi, qochyapman hozir. Bo'ldi, hozir boramiz. Nima bo'ldi? Fejani shoxi bolalar quvlayotgan ekan. E, bitta shu bolani deb kalta yeyishingga arziydimi? Nima qilasan ishiga aralashib? Bo'ldi, o'zini problemasini o'zi hal qiladi. Qochib ketdi-yu. Men senga aytgandim, hamma ishga burningni tiqurmagin deb. Nima qildim? Aqllilik qilding. Menga qara Feja, keyin safar butun sinf bo'lib ursa ham yordam bermayman. Tushundingmi? Sizlar ham uxlab qoldinglar. Tinchlik? Ne turibsizlar? Mana so'ra. Direktor aytdi, kecha qolganlar shu yerda turar ekan. O'zlari kelarkanlar. Nima deyapsan? Men bunaqa gapirasan, o'zlari shunaqa dedilar. Ha, qo'yaver. Mana endi arqa o'zga ko'rik yig'ildik. Nima deb javob beramiz endi? Ertalab kecha kontur o'ynab qo'llash uchun o'ynagani javob beramiz endi. Ha? Ha, endi yuzga so'rmalaring bo'lib qoldi-da. E o'zi adamda ancha muncha gap eshitib, endi bu yoqda ham katta problema bor. Adang gapirdilarmi? E gapirganda qanday? Uyga borsam eshikni oldida o'tirgan ekanlar. Yaxshigina yo'qdimiz. O'q jo'rajon, qayerlaringga urdilar? Hozir ko'rsataman. Ha, bo'ldi, jahl qilma, qayran bilan. O'tirgan payt ashshak o'tir. Odam bo'lmaysan boru. Ha, endi kelib qoldi. Salom. Alaykum assalom. Xo'sh, ona, bu safar qanaqa bahonalaring bor? Kiyimim qurimay qoldi, probkada qolib ketdim degan gaplaringga men уже ishonmayman. Xo'p, Aziz, boshlachi. Ustoz taksida kelyotgandim, benzin o'chib qolibdi, o'shanga zapravkagacha tartishib yubordim. Yo'q, e? San Bekzod qayerda eding? Ma aziz bilan edim. Da, lekin ustoz men bilan. San Akram qayerda eding? Ustoz ertalab mani ukolim bor edi, o'shani olib kelyapman. Undan keyin yarim soat yotishim kerak. Ha, Farruh yangi kelgan bola, san nima qilding? Ya, ana avtobus buzilib qoldi-da, ikkinchisini kutib qolib ketdim. 44-avtobus. Hammang yolg'on gapirganing uchun tushuntirish xati yozasanlar. Hech bo'lmasa, san rost gapirganing uchun suyundiq. Bor darsimga. Xonamda kutaman tushuntirish xatini. To'xta. Bir soatdan beri seni kutyapman. Snickersni olmading, Bounty'ni olmading, bu Rafaello. Menimcha bundan zo'r shokolad yo'q. Faqat shokolad o'zim. Yana nima bo'lsin? Tug'ilgan kunimga shokolad o'zi kamlik qiladi endi. Voy, bugun tug'ilgan kuningmidi? Esimdan chiqqanini qara. O'zi bilmasdingiz ammo. Guli, men seni yaxshi ko'raman. O'ylab ko'raman. Telegramda yozarsan, a? To'xta de, to'xtaga. Anu. I akam. Kim? Shu yerda qoling. Uni hali akasi ham bormi? U Mametga qaravergan. Mana senga problema, Fedya. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, nima bo'lyapti, polvon? Hech nima bo'lgani yo'q, aka. Короче, bu mani singlim. Singlimga shu vaqtgacha hech kim gapirmadi. И bundan keyin ham hech kim bilan gaplashmaydi. Tushunarlimi? Yo, lekin men O'chir. Men aytadiganimni aytdim, boshqa gapirmayman. Ber Rafaeloni. Akasi borligi yoqmadi-yu, hech kim bilan gaplashmagani yo'q. Kechirasiz, anu, qarang. Men shokolad sizga bersam noto'g'ri tushunmaysizmi? Просто xizmatga chiqaribdi, o'g'il bo'lmasa. Mayli. Tushunmadim. Oling, osh bo'lsa. Tushunmadim, sen ayttirma qolsa. Hech nima qilayotganim yo'q. Bor ketgan gaplashamiz. Men sizga hozir xabar Ket donma. Men qara, o'zing kimni o'ylayapsan, xohlagan ishingni ko'rmayapsanmi? Bu sani qizing bo'ladigan bo'lsa noto'g'ri tushunding. Biron qizga gapiradigan odating yo'q. Bo'y deb o'ylayapsanmi? Ko'rdimmi shokolad berganingni? Qo'rqqan mujik emas, davay yur. Qo'y qo'lingni. Nima bo'ldi? Ko'rmaysanmi, kim deb o'ylayapti o'zini? Qizim bilan gaplashib o'tiribdi, g'alati emasmi o'rtoq? Lekin unaqa bola emas. Nimadir bo'ldimi yoki? Короче, qizimga shokolad olgandim, akasi kelib qoldi, zapal bo'ldim. Keyin vol bo'lmasin deb buni qizga berib yubordim-da shokoladni. Tum normalniy bola deb. Bo'pti, tushunmovchilik bo'pti, xafa bo'lish yo'q. Anni ham xafa qilib qo'ydim, bo'pti o'rtoq. Charcham. Bu 11danmi? Da, da, o'zi bitta mujik. Kecha meni bu ham quvladi, mujik ishini qilmadi. Endi o'zi krugidagi bolalar shunaqa bilasanmi? Bittasi ani boyvachchani bolasi. Adiz mani urgan. Da, da. Ikkinchisi shu Adiz tapchkasi. Shoh. Ha. Krugi shunaqa ekan deb buni. Ketamizmi? Shunda sumkam olib chiqay agar. Kutib tur. Bo'pti, davay tez. Hozir chiqadi boshlaysan. Salom sevgim g'unchasi, ko'nglim erkasi, yuragim nolasi. Senla birga bo'lsam qalbim malikasi. Kim seni baxtli qilarman o'zim. Azizim ko'zing kulsin, nurlarga to'lsin hamisha sevgilim. Bir umr yoningda bo'layin men o'zim. Seni baxtli yor ko'rsin ko'zim. Voy akam. Sen uyga kiraver, hozir o'zimiz hal qilamiz. Kir. Vallahi akasi.